Tayyormisan? Tayyorman. 150 ming. Bittada 1000 gramm kesib bersang, yo xohlasang 1 kilo go'sht. Faqat qara, bitta kesasan, qo'yasan, ya'ni kesib o'tirish yo'q, tushundingmi? Ya'ni aniq bo'lsin. Bos. O'zingga qulay joyidan, любой joyidan. Sizlar bilan ham o'ynaymiz ham. Agar o'ynaymiz deb kommentariya yozsanglar, mana shu kommentariyaga 100 ta odam yozsa, o'ynaymiz go'sht kesish o'yinini desanglar, sizlar bilan ham o'ynaymiz. 1 kilo 1000 gramm. Bu aniq kichkina. Bu 800 gramm. Bo'ldi, yutqizding sen. Qanday yutqizaman? Bo'pti, kes, bo'pti. Bo'lmasa keskinda o'zingga qulay joyidan olaver bemalol. Ya bittada kesadigan qassob emassan sen. Vuy, 5 grammni qaragin. 5 gramm. Voy, yaxshi. Yaxshi. Sal qoldi, urib qo'yish kerak. Yomon kesar ekansan, yomon kesar ekan. Gap bo'lishi mumkin emas, layk bosib qo'yinglar.